Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 8-iyun. Haftaning yakshanba kunidagi chiqayotgan ishlarimiz. Hozir mana ikkita mashinamiz tayyor holatga kelyapti. Ikkalasi ham 10 mingtalik mashinamiz. Biri Farg'ona viloyati Bag'dod tumaniga ketyapti, biri Andijon viloyati Shahrixon tumaniga ketyapti. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Navbahor qishlog'ida. Eng arzonni istayap turganlar, axtarayotganlar uchun eng arzon narxlarda qilib qo'yganmiz. 800 so'mdan zavodni o'zida qilib qo'yganmiz. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beryapmiz. Bu g'ishtlarimiz standart g'ishtlar, 6 12 25, ranglarini ko'rib turganlaringdek атласный holatda. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Zavod texnikalari o'zimiznikiligi uchun eng arzon narxlarda yetkazib beryapmiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.